Surunkali sistit. Afsuski, hozirgi kunda ko'pchilik ayollarimizni bezovta qilib turgan muammolardan biri. Manga shunday holatlar bo'ldi, даже 7 yil, 10 yildan beri shu sistit bilan og'rinib yurgan bemorlar murojaat qildi. Lekin buni hozirgi kunda 100% yechimi bor. Faqatgina to'g'ri taktika bilan лечение qilsa, 100% o'tib ketadi. Birinchi navbatdan ishlatishimiz kerak. To'liq tekshiruvlardan o'tishimiz kerak. Bilib bilmay aptekachi aytgan yoki donishlaringizdan bilgan preparatni olib davolansangizlar, bu narsa chala davolanib, surunkali formaga o'tib ketadi. Ikkinchisi, er xotin birga davolanish ham katta rol o'ynaydi. Va sizda shu siydik ajratish sistemasidagi barcha muammolarni o'rganib chiqish kerak. Ya'ni buyrakingizda shamollash bor yo'qligini, o'zi sistit aynan novi keltirib chiqarib turibdi. Buni ham analiz tahlillarni ko'rib chiqqan holatda shularni hammasini umumlashtirib лечение qilsa, sizni sistitingiz 100% davolasa bo'ladi. Surunkali sistitda yana bir omil katta rol o'ynaydi. Bu yerda fizioterapiya bilan qo'shib лечение davolash birga o'tkazilsa, natijasi 100% bo'ladi. Agar sizni shunday muammolar bezovta qilib turgan bo'lsa, bemalol bizlarga murojaat qilishingiz mumkin.